Zamonaviy stullardan xabaringiz bormi? Endi stullar suvdan qo'rqmaydi, oyoqlari suvda tursa ham ishib qolmaydi. Ikkita oyoqda qiyshayib o'tirsangiz ham sinib qolmaydi. Ikki kishlashib ustiga chiqsangiz ham sinmaydi. Endi zamon rivojlandi, stullar ham rivojlandi. Bunyodkor Двери mebel fabrikasi Eronda ishlab chiqarilgan xomashyodan foydalangan holda sizga zamonaviy stullarni taqdim etadi. 42 dollardan zamonaviy, o'ta pishiq to'yxona va xonadonlar uchun tayyorlab beramiz. Aytingchi, agar narx-navodan xabaringiz bo'lsa, 42 dollarga bu stullarimiz qimmatmi, arzonmi? Komment izoh qoldiring, maxsus sovg'alar bor. Aloqa uchun raqam qoldiring.